Agar men o'lsam, erimga yaxshilab qaranglar. Har kuni ishga ketishlaridan oldin kiyimlarini dazmollab beringlar. Men shunaqa qilib yurardim. Iltimos, zavtraklariga ikkita tuxum, ikkita sosiska qovurib beringlar. Och ketmasinlar, men har kuni shunday qilib berardim. Kechqurun cho'miltirib, oyoqlarini uqalab qo'yinglar, iltimos. Men har doim shunday qilib qo'yardim. Ey aktrisa, sen meni qachon oyog'imni massaj qilding? Cho'miltiraman deysan, o'zim cho'milib chiqaman-ku. Ertalablar zavtrakini qilib bering deysan. O'zim zavtrak qilib tuxumni qovurib ketaman. Sen moldek yotasan, ayta sasib, xurrakchani otib qir qir qilib. Qachon sen shimimni dazmol qilding? O'zim mana shimimni tikaman. Haligacha yirtiq ko'ti. Tikdingmi shuni? Tikdingmi? O'laman deysan, sen mana bu qachon o'ladi bu?